Bugungi darsimizda Sohibqiron Amir Temur tuzgan davlat boshqaruv tizimi va bu insonning nomi bilan nimalar bog'liq ekanligini birgalikda suhbat jarayonida bilib olamiz. Kuchli davlat boshqaruvi bu jamiyat taraqqiyotiga albatta ijobiy ta'sir ko'rsatadi deya olamiz. Aytadigan bo'lsak, Amir Temur bayrog'i havo rangda bo'lib, unda 3 ta halqa bo'lgan. Bu juda katta hududda g'arb bilan sharq o'rtasida Buyuk Ipak yo'lida karvon yo'llarida xavfsizlikni ta'minlash va shu demak maqbaraga bergan vaqfnoma bor. Amir Temur nomida mana shu ham bu yerda o'rin olgan. Temur tuzuklarida shunday aytadiki, qaysi bir shahar bo'lmasin, kichikmi, kattami, barchasida qurilsin. Mana shu hashamatli Oqsaroy majmuasi tarixda qanday ko'rinishga ega bo'lgan deb o'ylaysiz? Marhamat, o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Amir Temur xonadonidagi ayollar, Temuriy malikalar, Temuriy shahzodalarni tarbiyalashda o'rnlari juda katta. Saroy mulk xonim, Bibixonim nomi bilan tanilgan Amir Temurning xotini. Barchangizga sog'lik, salomatlik tilayman. Xayr, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Hurmatli talabalar, barchamizga Sohibqiron Amir Temurning 690 yillik yubileylari, tavallud ayyomlari muborak bo'lsin. Hozir yurtimizda hammamizga ma'lumki, har doimgidan ham keng nishonlanmoqda, ko'tarinki ruhda nishonlanmoqda va biz Amir Temurni nafaqat tavallud ayyomlarida shu oyda emas, balki doim bu insonni yurtimiz uchun ko'rsatgan xizmatlari va xalqimizga qolgan barcha sohadagi meroslardan keng o'zimizni hayotimizda vatanimizga hissa qo'shishimiz bilan namuna sifatida foydalanishimiz kerak ekan. Bugungi darsimizda Sohibqiron Amir Temur tuzgan davlat boshqaruv tizimi va bu insonning nomi bilan nimalar bog'liq ekanligini birgalikda suhbat jarayonida bilib olamiz. Amir Temur 1336-yilda 9-aprelda Xo'jailg'or qishlog'ida tavallud topgan. Hozirgi O'zbekistonning Shahrisabz shahrida. Tarixiy manbalarda Sohibqironga hazratim yoki Sohibqiron degan unvonlar, nomlar bilan murojaat qilinadi. Hazratimni endi hammamizga ma'lum, hazrat deb juda hurmat tariqasida bildirilganligi. Sohibqiron so'zni ham bilasiz. Ya'ni Qiron burji, ilmiy nujumda Qiron burji Zuhra bilan Mushtari yulduzini bir xil paytga to'g'ri kelishi 800 yilda bo'ladigan bo'lsa, endi taxminiy albatta. Ana shu Qiron burjida qudrat egasi, g'olib, qudrat, muvaffaqiyatli inson dunyoga keladi deb oldindan bashorat qilinganligi ham tarixiy manbalarda yoritiladi. Amir Temur Turonda tarixiy sahna, siyosiy arenaga kelgan paytda bu hudud ahvoli og'ir edi. Vatanimiz ahvoli og'ir edi. Parokandalik, bekliklar amirliklarga bo'linib ketgan, biri-biriga o'zaro yov bo'lib, dushman bo'lib, hatto tashqaridan dushman kelganda ana o'sha dushmanni Xudoning yetkazgan ne'mati deb ham qarash holatlari bo'ldi. Mana shunaqa og'ir bir paytda siyosiy arenaga Amir Temur o'zini harbiy salohiyati tufayli, iqtidori tufayli kirib keldi va o'zini strategik rejalari asosida ishlarni amalga oshira boshladi. Qisqa vaqt ichida Turonda davlat birligini mustahkamlab, Mo'g'ul iskanjasidan yurtni qutqarib, davlat tuzib, ana undan keyin uni markazlashtirish 1371-yildan to 89-yilgacha davom etdi. Barcha sohada islohotlar jadal olib borildi. Davlat boshqaruv tizimida ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy, madaniy, eng asosiysi harbiy salohiyatni, qudratli qo'shinni, muntazam qo'shinni yanada rivojlantirish borasida ketma-ket jadal islohotlar olib borildiki, Amir Temur shuning uchun ham biz ikkinchi Renessansni bunyodkori deb tilga olamiz. Faqat biz emas, butun jahon tarixshunosligi, jahon manbashunosligi ham ana shunday e'tirof etadi. Hurmatli talabalar, bu auditoriyamizni yanada faollashtirishga doir savollarimiz bor. Bu savollarni qaysidir ma'noda men javob berib o'tdim.
lekin sizlarni o'qigan bilimlaringlar bilan yanada mustahkamlasak. Mana 3 ta savol. Birinchisi, 14-asr oxirida markazlashgan davlat tuzish nega muhim edi? Nima zaruriyat bo'ldi markazlashgan davlat tuzishga? Kim javob beradi? Marhamat o'g'lim. Har bir millatning etnos o'laroq tarix sahnasida qolish uchun o'zining kuchli davlatchiligiga ega bo'lishiga to'g'ri keladi. Va aynan shunday bir muhim davrda Amir Temur bu vazifani o'z gardaniga olgan va muvaffaqiyat bilan bajargan. Aynan shuning uchun ham bu buyuk bobokalonimiz oldida doimo qarzdor avlodlarimiz desam mubolag'a bo'lmaydi. Rahmat o'g'lim. Kimdir qo'shimchasi bormi? 14-asr oxirida markazlashgan davlat tuzish nega muhim edi degan savol bizga kelib tushdi. 14-asr oxirida aynan Markaziy Osiyo davlatida savdo-sotiq rivojlantirish, davlatlar o'rtasidagi tinchlikni saqlash muhim ahamiyat kasb etgan. Aynan 14-asr oxirida shu masalalarga yechim topildi. Rahmat. Keyingi savolimiz, kuchli davlat boshqaruv jamiyat taraqqiyotiga qanday ta'sir ko'rsatadi? Marhamat qizim. Kuchli davlat boshqaruvi bu jamiyat taraqqiyotiga albatta ijobiy ta'sir ko'rsatadi deya olamiz. Birinchidan, ya'ni barqarorlik va tartib. Jamiyatda, ya'ni davlatda tartib qoidalar asosida boshqarilishi, qonun asosida boshqarishi bu aholini farovon turmush tarzini ta'minlab bera oladi deymiz. Va ikkinchidan esa o'sish va rivojlanish, ya'ni turli xil faol investitsiyalar kelib chiqishi, buni natijasida aholi hamda davlat rivojlanish darajasi ko'tarilib boradi. Rahmat. To'ldiruvchilar bormi? To'g'ri javob berdilar. Kuchli davlat boshqaruvi jamiyat taraqqiyotiga albatta katta ta'sirni o'tkazadi. Agar davlatdagi podshoh yoki hozirgi davr bilan bog'laydigan bo'lsak, prezident ham harbiy siyosatni, ham iqtisodiy siyosatni o'z yo'liga to'g'ri qo'ya olsa, bu jamiyatni farovonligiga ta'sir ko'rsatadi deb o'ylayman. Qolaversa, davlat ramzlarida ham bu narsalar aks etishi mumkin. Aytadigan bo'lsak, Amir Temur bayrog'i havo rangda bo'lib, unda 3 ta halqa bo'lgan. Undagi 3 ta halqa davlat, xalq va qonun. Uchalasini birlashgan joyi esa adolat. Adolat bor joyda tenglik bo'ladi. Kuchli davlat boshqaruvi uchun adolat muhim rol o'ynaydi. Keyingi savolim, tarixiy shaxsning muvaffaqiyati ko'proq shaxsiy fazilatlariga bog'liqmi yoki tarixiy sharoitgami? Yana sizga davom ettirib shunday demoqchiman. Aniqroq javob berishingiz uchun mana qarang, Turon mamlakati, yurtimiz dunyoga buyuk harbiy sarkardalardan eng ko'pini yetkazgan. Ayniqsa o'rta asrlarda Jaloliddin Manguberdi, Sohibqiron Amir Temur, Zahiriddin Muhammad Bobur. Mana shu savolimga javob sifatida shu joyini ham o'ylab qo'yasiz. Xo'p, bu holatda Amir Temur tarqoqlik jamiyatidan o'zini adolatli jamiyatni shakllantira olgan shaxs hisoblanadi. Ham o'zini shaxsiyatini ko'rsatib bera olgan, ham sarkardalikni ko'rsatib bera olgan, ham vatanparvarlik ruhini o'zini jamoasida ham shakllantirib bera olgan shaxs hisoblanadi. Albatta to'g'ri. Davom etamiz. Biz hammamiz bilamizki, og'ir vaziyatlar kuchli shaxslarni tarbiyalaydi. Va xuddi shunga muvofiq ravishda Amir Temurda katta xislatlar jam bo'lgandi. Buni eng katta misoli Amir Temur harbiy strategiyalarni mukammal o'rgangani deb bilaman. Va har qaysi bo'g'inda adolat bilan yondashib, davlat boshqaruvini olib borgani ham Amir Temur davlatini juda ham katta miqyosda mashhurlikka olib chiqishiga va uzoq muddat olib borilishiga sabab bo'lgan. Rahmat. Demak, ham fazilatlar, ham shaxsiy, ham sharoit ikkalasi hamohang uyg'unlikda buyuk insonlarni kashf etadi. Endi biz siz bilan birgalikda Amir Temur siymosi milliy o'zlik g'urur timsoli mavzusidagi bir ajoyib kontentni birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Amir Temur nomi mustaqillik yillarida xalqimizga uning asl tarixiy o'rniga qaytarilgani bugun hech kimga sir emas. Yildan yilga Sohibqiron siymosi milliy o'zlik, davlatchilik va g'urur timsoli sifatida yanada yuksalib, davlat siyosatida muhim o'rin egallab bormoqda. Quyida bu yo'nalishda amalga oshirilgan ayrim islohotlarga qisqacha to'xtalib o'tamiz. Birinchidan, Amir Temur bilan bevosita bog'liq tarixiy obida va majmualar keng ko'lamda rekonstruksiya qilinib, zamonaviy turistik maskanlarga aylantirilmoqda. Xususan, Go'ri Amir maqbarasi atrofida keng obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda.
yuborilib, infratuzilma yangilandi. Sayyohlar uchun qulay sharoitlar yaratildi. Ikkinchidan, Amir Temur va Temuriylar davriga oid muzeylar ilmiy va ekspozitsion jihatdan boyitildi. Masalan, hozirda Islom sivilizatsiyasi markazi tarkibida tashkil etilgan muzeyda ikkinchi Renessans bo'limi ochilib, Temuriylar davriga oid noyob manbalar keng namoyish etilmoqda. Uchinchidan, ta'lim tizimida yosh avlodga Amir Temur va Temuriylar davri tarixini chuqur o'rgatishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Xususan, Temurbeklar maktabi ta'lim muassasalarining ochilgani bu yo'nalishdagi islohotlarni mustahkamlovchi muhim qadam bo'ldi. To'rtinchidan, Amir Temur siymosini badiiy jihatdan yoritishga ham katta e'tibor berilmoqda. Masalan, so'nggi yillarda O'zbek Milliy akademik drama teatri sahnasida Adolat fasli spektakli namoyish etildi. O'zbekiston kinematografiya agentligi tomonidan Sohibqiron hayotiga bag'ishlangan Ulug' Amir va Donna Mariya filmi suratga olindi. Beshinchidan, davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev o'z nutqlarida Amir Temur merosi, uning davlat boshqaruvi va adolat tamoyillariga alohida to'xtalib o'tadi. Yaqinda keng nishonlangan Navro'z bayrami tadbirlarida ham Sohibqiron siymosi aks etgan sahnaviy chiqishlar xalqimizga g'urur bag'ishladi. Bu islohotlar o'z navbatida kelajak avlodni buyuk ajdodlar ruhi bilan tarbiyalash, ularda vatanparvarlik va jasorat tuyg'ularini shakllantirishga xizmat qilmoqda. Amir Temurdan bizga nima qoldi? Amir Temur harbiy strategiyasida birinchi navbatda Buyuk Ipak yo'li eng asosiy muhim rol o'ynagan. Uzoq tarixiy davr mobaynida tadqiqotlar, g'arb tadqiqotchilari, sharq va hammasida bu harbiy yurishlarga turlicha baho mavjud. Ammo biz bilishimiz kerakki, tarixiy manbalardan kelib chiqib haqqoniy baho beradigan bo'lsak, aynan 3 yillik, 5 yillik, 7 yillik mashhur yurishlar va ularning ahamiyati nimada bo'ldi? E'tibor qarating, ahamiyati deyapman. Ahamiyati shunda bo'ldiki, bu juda katta hududda g'arb bilan sharq o'rtasida Buyuk Ipak yo'lida karvon yo'llarida xavfsizlikni ta'minlash va bu esa faqatgina savdo, moddiy savdo emas bu yerda. Bu yerda ma'naviy bilimlar, madaniyat almashinuvi, madaniy bilimlar, ilmiy bilimlar va bularning hammasi boya aytganimdek Temuriylar Renessansiga olib keldi. Keyingi ko'radigan kontentimiz Amir Temurdan bizga nima qoldi? Timurshunos olim Sanjar G'ulomovning mulohazalarini birgalikda tomosha qilamiz. Bu markazning muzey qismi. Menimcha dunyoda benazir bo'lgan bir muzey deyishim mumkin, chunki bevosita buni yasalishda men o'zim ham qaysidir ma'noda ishtirok etganman. Bevosita shu 2-Renessans davri va Temuriylar davlatiga oid bo'lgan ekspozitsiyani tashkil qilishda men ishtirok etganman. Shu taxminan 1,5 yildan ortiq betinim, mehnatlar va juda katta ekspozitsiyalar shu yerda jamiljon bo'lgan. Biz yashab turgan davlat bir necha ming yillik tarix davonini bosib o'tgan. Juda ko'p davlatlar, juda ko'p sulolalar hukmronlik qildi va shular orasida Temuriylar davri tarixi mana shu tarix kitobini juda jozibali zar varaqlarini tashkil qiladi. Katta sarkardalarni bilamiz. Masalan, biri Chingizxon. Solishtiradigan bo'lsak, Chingizxondan keyin nimalar qoldi va Amir Temur ham xuddi shunday katta butun dunyoga dovrug'ib ketgan sarkarda, undan nima qoldi deganimizda, demak, me'moriy obidalar. Samarqandni qaraymizmi, Shahrisabzni qaraymizmi yoki boshqa hokazo juda katta hududlarda, hatto o'zi borgan joylarda ham qurilishlar qilganini, kanallar qazdirganini, anhorlar qazdirganini, buyuk shaxslar, masalan, qabri ustiga maqbaralar tiklaganlari tarixiy asarlarda o'z aksini topgan. Demak, ayni paytda o'sha obodonchilik ishlari, shaharsozlik ishlari, katta biz hozir ko'rib turgan mahobatli binolarning yuzaga kelishi aynan Amir Temur
yaratgan davlat va uning samarasi deb baholanishi kerak. O'sha davrda Amir Temur ham o'zini mamlakatida, ham boshqa mamlakatlardan olimlarni butun Samarqandga jalb qildi, taklif qildi va buning natijasida ilm-fan nihoyatda rivojlandi. Amir Temurning nabirasi falakkiyot ilmi bilan qiziqqanligi, Samarqandda o'sha observatoriyaning yuzaga kelganligi, butun dunyoga shu paytgacha o'zini dolzarbligini yo'qotmasdan kelayotgan Zichning yuzaga kelishi ham bu bekorga emas. O'sha o'z vaqtida yaratilgan demak ilmiy muhit mana o'zini samarasini berdi va Temuriylar davrida ham mana shu akademiyalar yuzaga keldi va ko'pdan ko'p ilmiy asarlar yozildi. Biz ularni hozirgi kunda ham tarjima variantlarida yoki boshqa har xil turli tuman nashrlarda ko'rishimiz mumkin. Amir Temur davridan qolgan ba'zi hujjatlarimiz bor va mana shu yerda demak ekspozitsiyadan joy olgan. Amir Temur o'zini davlatida ma'lum vaqtlar o'tib yashab kelayotgan Abu Muslim avlodlariga tarxonlik yorlig'ini bergan. Ya'ni ularni imtiyozlar berib turib, turli tuman o'sha boj, xaroj shulardan ozod qilgan. Hajmi juda ham katta emas. Mana shu yorliq bu yerdan joy olgan. Ikkinchisi Amir Temurni o'sha bilamizki Ahmad Yassaviy maqbarasini qurdirgani haqida o'sha tarixiy asarlarda ma'lumotlar bor va shu demak maqbaraga bergan vaqfnoma bor. Amir Temur nomidan mana shu ham bu yerda o'rin olgan. Endi tashqi siyosat masalasiga o'tadigan bo'lsak, Amir Temurni Fransiya qiroli Sharl 6 yoki Karl 6ga yo'llagan maktubi bor. Bu 1402-yildagi Anqara jangidan keyin, ya'ni Yildirim Boyazid bilan bo'lgan jangdan keyin o'sha Fransiya qiroliga yozib yuboriladiki, endi savdo aloqalarini yo'lga qo'yaylik, munosabatlarni yo'lga qo'yaylik. O'sha dunyo savdogarlar bilan obod degan jumlalar mana shu xatda o'zini aksini topgan. Mana shu xat va Fransiya qirolining shu xatga yuborgan javobi mana bu yerda demak joylashtirilgan. Agar pastga qaraydigan bo'lsak, bu yerda mana shu qo'lyozmalar turibdi. Bu qo'lyozmalar ham aynan bir paytlar o'sha saroylarda xizmat qilgan munshiylar qalamiga mansub. Bu ikki maqsad bilan qilingan. Birinchisi o'sha xatlardan bir qanaqadir nusxa olib qolish, ya'ni qandaydir tarixiy faktni muhrlab qo'yish. Ikkinchisi kelajak yetishib kelayotgan munshiylarga o'sha xatni qanday chiroyli tuzish mahoratini o'rgatish maqsadi bilan mana shunday nusxalar tuzilganki, yutuqli tarafi biz o'sha ma'lumotlardan nusxa holida bo'lsa-da, mayli qiyoslagan holda har holda bir paytlar mavjud o'sha tarixiy voqealarni tiklash imkoniyatimiz paydo bo'ladi. Hurmatli talabalar, hozir biz bunyodkorlik Amir Temur siyosatining ustuvor yo'nalishi degan bandni qisqacha ochib beramiz. Mana Amir Temur davriga tegishli bo'lgan Temur va Temuriylar davri tarixiy manbalar, ular ko'p ilmiy izohli tarjimalari amalga oshirilgan va ular bir-birini to'ldiradi ilmiy dalillar bilan. Nizom Nishomiy, Shatnal Yazdiy, Ibn Arabshoh, Muhiddin Tanzini asari, ko'plab kitoblar, xorijiy tarixchilarni yoki elchilarni fikrlari, bularni hammasidan ma'lumotlarni olib agar bir butunlikda biz ko'radigan bo'lsak, mana shunday tadqiqot amalga oshiriladi. Ana o'shanda biz izlayotgan mavzuni batafsil tavsifi ko'rinadi. Endi Amir Temurni davrini, zafarlarini, bu insonni shaxsiyatini mukammal yoritgan bitta manba bormi? Bittasida hammasi jam bo'lganmi desanglar, men aytaman, ha. Bu Sharif Al-Yazdiyning Zafarnoma asari. Asarda hozir mana ustoz, temurshunos, olim ta'kidlaganidek, Amir Temurni Chingizxondan farqiga shunaqa ma'lumot keltirilgan. Asarning muqaddima qismida. Chingizxon qaysi shahar viloyatniki bosib olgan bo'lsa, na Uldiyordan asar qoldi, na Ulusdan xabar. Hazrat Sohibqironi Baxtiyor zamonida fath etilgan joylar va nizochilar va dushmanlarning ixtiyoridan butunlay chiqdi va ul Hazrat dargohidagi vakillar qo'l ostiga o'tdi. Ularning ahvoli oldingizdan ancha yaxshiroq, obodroq, xalqi esa tinch va totuv, xursanddirlar.
o'sha davr saltanat miqyosida biz ko'radigan bo'lsak, hozirgi Iroq hududlarida parokandalik yoki bo'lmasam Ozarbayjonga To'xtamishxonni to'xtovsiz yurishlari, istilochiga yurishlari va boshqa hududlarni ham misol qilib keltirishimiz mumkin. Sohibqiron o'lkadagi amalga oshirgan, Turonda amalga oshirgan islohotlar birdek u o'lkalarda ham xuddi shu islohotlar olib borildi. Tarixiy manbalarda bir ajoyib joy borki, qaysi hududda, qaysi bir og'ir bir charchoqli hududda janglardan keyin bo'lmasin, shu joydan turib Samarqandni go'zallashtirishga qarang, qanday vatanparvarlik, chopar jo'nattirib qurilayotgan har bir inshoot to'g'risida yana chopar orqali topshiriqlar o'sha joyda ham berilib turgan. Yo'q, borgandan keyin emas, albatta o'sha joyda u inson borgunigacha bitishi kerak bo'lgan. Chunki barcha zafarli g'alabalar chiroyli inshootlar bilan nishonlangan. Aytishimiz mumkin, Sohibqironni me'moriy obidalar merosi hozirgi kungacha ham Toshkentimizda, Samarqandda, Shahrisabzda, Buxoroda, chekka o'lkalarda yoki bo'lmasam aytishimiz mumkin Turkistondagi Yassi shahrida, mana shu hududlarda keng obodonchilik ishlari olib borildi. Bu haqda Amir Temurning o'zi Temur tuzuklarida shunday aytadiki, qaysi bir shahar bo'lmasin, kichikmi, kattami, barchasida qurilsin. Amr etdimki, katta, kichik va har bir shahar, har bir qishloqda masjid, madrasa, xonaqoh bino qilsinlar. Faqir miskinlarga langarxona, musofirxona solsinlar. Kasallar uchun shifoxona qurdirsinlar va ularda yashash uchun tabiblar tayinlansinlar. Har bir shaharda Dorul Amorat, hukmdor saroyi va Dorul Adolat saroyi qursinlar. Har bir u kichik shaharmi, katta shaharmi, hammasini bir-biridan farqi yo'q darajada u yerda adolat qonunlarini ta'minlanishiga juda katta talab qilingan, e'tibor berilgan. Chunki davlatni adolat bilan boshqaruvi bu davlatni kuchliligini, uni markazlashganligini, uni butun yuzini ko'rsatadigan jihat ekanligiga, omil ekanligiga Amir Temur juda ham e'tibor qaratgan ekanlar. Sizlarga savolim bor. Amir Temur tomonidan amalga oshirilgan bunyodkorlik ishlari haqida ma'lumot bersangiz, kimlarga atalgan bu imoratlar? Aksariyati yoki qaysi bir g'alabani nishonlash borasida nimalar qurilgan? Blitz so'rov sifatida o'tkazamiz. Uzoq tafsilotli emas. Masalan, marhamat. Aytishimiz mumkinki, Ahmad Yassabiga qurilgan maqbara Amir Temur tomonidan qurilgan. Toshkentdagi misol uchun Zangota ziyoratgohi bor. Bu ham Amir Temur tomonidan qurilgan. Har bir yurish qilgan ko'plab davlatlarida masjid, madrasalar, maktablar, kanallar qurdirgan Amir Temur. O'limidan oldin o'zi uchun ham maqbara qurdirishni ham o'zining nomiga masjid qurdirishni tayinlagan. Ya'ni bu necha yil muddat sarf qilishini so'raganda 5 yil kamida 7 yil ketishi mumkin deganda ham mayli nima bo'lsa ham mustahkam bo'lsin, mendan keyingi avlodlar ham mendan keyin shunday maqbaralar qolganligini bilishsin degan. Amir Temur tomonidan qurdirilgan me'moriy yodgorliklar hatto o'zi tirik davrda ham, Temuriylar davrida ham juda katta yuqori baholangan edi. Masalan, Roy Gonzales de Clavijo juda batafsil ma'lumot beradi, tasvirlaydi, ko'rib hayratda qolgan Oqsaroy majmuasini. Bu rezidensiya edi. Har bir peshtoqini qadam bilan o'lchab, uni sathlarini, kengligini, nima uchun Oqsaroy deyilishigacha o'sha oppoq mramordan polidan tortib o'tiradigan supasigacha, lojvarddan bo'lgan peshtoqlarigacha shunaqa bir hayratlanib madh etadi. Bobur nomida Zahirdi Muhammad Bobur bunday oliy tog' olamda yo'qdir. Men ko'rganlar ichida eng ajoyibidir deb aytsa, hatto mana hozirgi davrda tadqiqotchilarimizdan, Temurshunos olimlar, xorijiy olimlar tadqiqotlari natijasi, masalan, Lucien Kernni qator tadqiqotlarida mana shu Oqsaroy ham umuman Amir Temurdan qolgan yodgorliklar juda yuqori baholangan, ulardan hayratlanilgan. Endi biz siz bilan birga mana shu hozir men aytgan Oqsaroy majmuasi haqida qiziqarli ma'lumotni birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Mana mahobat, mana viqor, mana haybat. Oqsaroy, bizni kutganmiding? Biz keldik. Oqsaroy majmuasi haqida istalgan manbadan biz ma'lumot olishimiz mumkin. Lekin men bugun boshqacha yondashmoqchiman. Bu yerga tashrif buyurgan sayyohlardan 10 ta qiziq ma'lumot yig'ishga harakat qilaman va ularni sizlarga yetkazib beraman. Qani ko'ramiz, bajara olar ekanmanmi?
Birinchi sayyohimizning aytishlaricha, Oqsaroy majmuasi bir necha marotaba restavratsiya qilingan ekan hamda 2014-2016 yillarda majmua UNESCOning talablari bo'yicha obodonlashtirilgan. Navbatdagi sayyohimizning aytishlari bo'yicha Amir Temur 14-asrda mana shu Oqsaroyni qurdirgan ekan hamda uning ikkita o'g'li va bir nabirasi mana shu yerda dafn etilgan ekan. Navbatdagi ma'lumotni esa gid janoblaridan eshitamiz. Yuring. Gid bergan ma'lumotlarga ko'ra, orqamizda turgan obida bu Oqsaroy majmuasining darvoza, ya'ni kirish qismi hisoblangan. Aslida 72 metr balandlikda tashkil etgan bu Oqsaroyning hozirgi qolgan qismlari esa 35 hamda 40 metrni tashkil etadi. 13 yoshlik sayyohimizning bergan ma'lumotlariga ko'ra, Oqsaroyni Amir Temur o'z onasining xotirasiga atab qurdirgan ekan. Hamda mana shu Oqsaroy majmuasining qurilishida asosan xorazmlik hamda eronlik ustalar mehnat qilgan. Siz ko'rib turgan mana bu yerda Amir Temur davrida qurilgan favvora bor desam ishonasizmi? Men navbatdagi olgan ma'lumotimga ko'ra, 2012-yilda fransiyalik olima ayol Selen Olanyaning doktorlik dissertatsiyasi orqali mana shu yerda tarixiy favvora borligi isbotlab berilgan. Agar bizning qudratimizga shubha qilsang, biz qurgan imoratlarga boq. Ana shu mashhur ibora aynan Oqsaroy peshtoqiga yozilgan. Bu esa abituriyentimiz bergan ma'lumot edi. Bu yerga majmuaga tashrif buyuradigan turistlarning soni 100 dan 150 tagacha bo'lar ekan. Asosan Yevropa mamlakatlaridan sayyohlar tashrif buyuradi hamda 40 yoki 50 yoshdan katta bo'lgan sayyohlarni ko'rishingiz mumkin. Mendagi keyingi bo'lgan eng muhim ma'lumotlardan biri bu Oqsaroy majmuasiga kirish chipta narxlari. Xorijliklar uchun 40 ming so'm etib belgilangan, mahalliy aholi uchun esa 5 ming so'm, talabalar va maktab o'quvchilari uchun esa 3 ming so'm. Oqsaroy hududidagi eng kichik sayyohimiz Sirojiddinning ma'lumot berishiga qaraganda, ushbu hududda Shahrisabz davlat muzey qo'riqxonasi joylashgan ekan hamda muzeyda Temuriylar davriga oid bo'lgan ko'plab tarixiy eksponatlar mavjud. 10-ma'lumot esa Kaminadan. Mana shu hashamatli Oqsaroy majmuasi tarixda qanday ko'rinishga ega bo'lgan deb o'ylaysiz? Marhamat, o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Shahrisabzga sayohatimiz nazarimda tez nihoyasiga yetdi. Lekin mana shu qisqa fursat ichida biz sizlarga ko'plab tarixiy hamda qiziq ma'lumotlar berishga harakat qildik. Shahrisabzga yo'lingiz tushsa, albatta Oqsaroyga tashrif buyuring. Sohibqiron Amir Temurning tarixdagi eng katta xizmatlariga keldik. Bu davlat boshqaruv tizimini mumtoz an'analarni qayta tiklaganidadir. Ya'ni bor bo'lgan an'analar, qadriyatlar davlatchiligimizda tiklandi va yangilari bilan, yangi qo'shimcha kiritilgan islohotlar bilan yanada mukammallashdi. Yanada adolatliroq tizim shakllandi. Bundan tashqari, davlat boshqaruv tizimida markazlashtirilgan aniq tizim, ya'ni dargohda Devonbegi va Amir Temurning o'zlari. Undan keyin esa devonlar, biz hozir vazirliklar deymiz-ku, devonlar faoliyati va u yerda doim kengashlar olib borildi. Davlat boshqaruvida kengash, qurultoy va mashvaratlarning o'rni juda ham katta bo'ldi. Temur tuzuklari asari aynan mana shu davlat boshqaruvni, harbiy boshqaruvni, ichki va tashqi siyosatni barchasiga bag'ishlangan huquqiy asar desak ham bo'ladi. Bu asar oddiygina shunday yozilgan yoki bir boshqa tarixiy manbalardagi emas, uni o'rni alohida ilmiy qiymatga ega. E'tibor qilgan bo'lsanglar, tuzuklarning har biri qanday boshlanadi? Amr etdimki,
buyursinlar kim, belgilab qo'ysinlar kim. Va ko'rinib turibdiki, bu yerda, bu kitobda amr farmonlar jamlangan. Bu bizga aniq davlatni qanday boshqarilganligi to'g'risida to'liq ma'lumotni beradi va asar 2 qismdan iborat. Birinchi qismda qanday qilib davlat qurish yillari, qanaqa qilib 1370-yilgacha Amir Temur yoshligidan boshlab har bir qilgan harakatlarini qisqa ma'lumotlar berilgan bo'lsa, ikkinchi qismda esa endi ulkan bir saltanat degan fikr ketadi. Saltanatni boshqaruv to'g'risidagi, hatto har bir amaldorni, ayniqsa harbiy amaldorlarni 10likdan tortib, 10 boshdan tortib va hammasini oladigan maoshigacha ketma-ket yozib berilgan. Men nazarimda bu kitob har birimizni uyimizda bo'lishi kerak. Yonimizda, stolimizda bo'lishi kerak. Nega? Bu asardan juda ko'p ma'lumotlarni, vatanparvarlik, umuman hayotimizda kerak bo'lgan jihatlar ham olish mumkin. Menga juda ham yoqadigan jihatlari, masalan, og'zing to'la qon bo'lsa ham dushman oldida tupurmagin deydi. Seni yengilganingni bilmasin deydi. Ha? Biz hayotda qiyin holatga tushsak ham hech qachon ana shunday ko'rsatib yig'lamaymiz, ichimizda yig'lashimiz mumkin yoki yolg'iz qolgan. Amir Temur ilm-fan homiysi sifatida hozir aytib o'tganimdek, ilm, fan va san'at, madaniyatni rivojlantirishga bel bog'ladi va uning uddasidan chiqdi. Amir Temurni xonadonidan boshlab ilmga qiziqish, ilmni qadrlash, olimlarni e'zozlash Amir Temurni xonadonidan. Ana undan keyin Temuriy shahzodalar, Temuriy malikalar faoliyatida, ya'ni Amir Temur xonadonidan olim allomalar yetishib chiqqan. Mironshoh Mirzoni o'zi Ibn al-Asirning kitobini tarjima qildirgan o'zi uchun. Yoki bo'lmasam qator Temuriy olimlar, Temuriylardan olimlarni sanab o'tadigan bo'lsak, Mirzo Ulug'bek, Ibrohim Sulton, Boysunqur Mirzo, Husayn Boyqaro, Zahiriddin Muhammad Bobur, Kamron Mirzo, Gulbadan Begim, Zebuniso va qator mana ko'plab ular ismlarini keltirishimiz mumkin. Olimlar dunyoga madaniyatni rivojlantirishga o'zlarining hissalarini qo'shdilar. Birgina Mirzo Ulug'bekni Ziji Jadidi Koragoni asari yoki 4 ulus tarixi asari bizning Markaziy Osiyomizda astronomiya maktabiga asos solinishi va bu astronomiya maktabidan uzoq yillar butun dunyo tadqiqotlarida tan olinib, shu aniqlikka tan berayotgani buni o'zi bir guvohidir. Amir Temurning tarbiyasi, ilm, ma'rifati hammasi bularga zamin yasatsak bo'ladi. Amir Temur xonadonidagi ayollar, Temuriy malikalar, Temuriy shahzodalarni tarbiyalashda o'rnlari juda katta. Hozir keyingi kontentimiz, video kontent aynan Temuriy malikalarni faoliyatiga bag'ishlanadi. Juda ham qiziqarli. Keling birgalikda tomosha qilamiz. Temuriy malikalar. Tegina Begim, islom ilmlari bilimdoni Ubaydulloh ibn Toj ush-Shariya al-Buxoriyning qizi, Amir Temurning onasi. O'ljoy Turkan og'a, Amir Temurning xotini, Jahongir Mirzoning onasi, Amir Qozog'onning nabirasi. Ko'p holatlarda u Sohibqironga hamrohlik qilgan. Saroy Mulk xonim, Bibi xonim nomi bilan tanilgan Amir Temurning xotini. Saroy Mulk xonim Mo'g'ul xonlaridan Qozonxonning qizi. Saroydagi ishlar, ilm-fan rivoji va xayriya jarayonlarida faol qatnashgan. Gavharshod Begim Amir Temurning nufuzli lashkarboshlaridan G'iyosiddin Tarxonning qizi. Mirzo Shohruxning rafiqasi, o'z zamonasining yetuk bilimdon shaxslari Mirzo Ulug'bek, Boysung'ur Mirzo va Muhammad Jo'ki Mirzoning onasi. Gavharshod Begim o'zining shaxsiy muhriga ega bo'lgan va davlat ishlarida o'zi qarorlar qabul qila olgan. Qutlug' Nigor xonim Umar Shayx Mirzoning xotini, Zahiriddin Muhammad Boburning onasi. Chig'atoy va Mo'g'ul zodagonlari sulolasidan bo'lib, Boburning siyosiy shakllanishida muhim rol o'ynagan. Xonzoda Begim, Bobur Mirzoning opasi. Sulh evaziga Shayboniyxon bilan turmush qurgan. Keyinchalik Temuriylar saroyida katta hurmatga ega bo'lgan. Gulbadan Begim Zahiriddin Muhammad Boburning 3-qizi. Markaziy Osiyoda o'rta asrlardagi yagona ayol tarixchi. Humoyun nomi nomli muhim tarixiy asar muallifi. Zebiniso Begim Boburiy shahzoda Avrangzeb Olamgirning qizi.
Uning onasi Gulbadan begim avlodlaridan bo'lgan. Ilm, ma'rifat va she'riyat bilimdoni. Undan hozirgi kungacha 8000 misradan iborat devon, 5 tarjiband, 1 muhammas va 7 qasida yetib kelgan. Hurmatli talabalar, bir savolga javob bersak. Ya'ni, bugungi kunda ilm fanni rivojlantirish va yoshlarni qo'llab-quvvatlash masalalarini Sohibqiron uslubi bilan taqqoslasak, siz qanday o'xshashlik yoki farqlarni ko'ryapsiz? Keling birgalikda o'ylaymiz. Kim javob beradi? Marhamat. O'xshashlik jihatini oladigan bo'lsak, Amir Temur saltanatida ham ayollarni, qizlarni ilm olishiga katta sharoitlar yaratilgan. Bu ishlar hozir ham davom etmoqda. Hozirda ayol qizlarni ilm olishlari uchun sharoitlar yaratilgan. Misol uchun, o'sha ta'lim kreditlarini olamizmi yoki o'sha magistrda o'qishlari uchun kontraktlarni to'lab berishni aytamizmi, o'shalarni aytishimiz mumkin. Rahmat. Qizim. Sohibqiron davrida ilm fan va yoshlarni qo'llab-quvvatlash kuchli davlat qurishning muhim omil hisoblangan va bugungi kunda ham bu tamoyil o'z ahamiyatini yo'qotmagan. Farq shundaki, bugungi kunda bu jarayon zamonaviy va keng bo'lib rivojlanmoqda. Amir Temur va hozirgi paytdagi xotin-qizlarga bo'lgan e'tiborni inobatga oladigan bo'lsak, aytishimiz mumkinki, har bir kuchli, har bir ilmli farzand ortida uning onasi turgan bo'ladi. Ya'ni biz bir ayol kishini o'qitsak, bir ayol o'qilsa, u butun bir jamiyat o'qiganga teng hisoblanadi. Shuning uchun hozirgi kunda yoki oldingi zamonda ham ayol kishilarga e'tibor juda ham kuchli bo'lgan. Hozirgi kunda ham masalan gender tenglik desak, bizga ham o'qish uchun shart-sharoit yaratib bergan magistrlarimiz tekinga, masalan kontraktga kirsak ham kontraktimiz davlat tomonidan to'lab beriladi. Amir Temur ham ayollarning o'qishiga, ularning ilm olishiga keng shart-sharoit yaratib bergan. Endi biz siz bilan birgalikda oxirgi bandimizda, rejada Amir Temur diplomatiyasi mavzusi bor edi. Amir Temur diplomatiyasi aynan Sohibqironni erishgan yutug'i sifatida ko'rsatishimiz mumkin. Chunki davlat hali saltanatga aylanmasdan turib nochor ahvolda edi, davlatga aylandi. Saltanat bo'lganidan keyin esa eng katta, boyatganimdek, ta'kidlaganimdek 3 yillik, 5 yillik, 7 yillik urushlarni zamirida faqatgina kommunikatsiya, faqatgina savdo emas, balki elchilarni, diplomatik aloqalarni mustahkamlash borasida mana Sohibqiron saroyida Ispan elchilarini, Fransiyadan maktublar yozilishi yoki bo'lmasam Xitoy elchilarini o'tirganligini ko'rishimiz mumkin. Juda ko'p xalqaro, ayniqsa Yevropa davlatlaridagi elchilar bilan o'zaro maktub almashishlar, bu esa geosiyosiy maydondagi Amir Temurni qilgan eng katta tarixiy xizmatlardan biri dunyoga Turon davlatini, Turon mamlakatini dunyoga tanitish bo'lgan. Hozir qaysi bir dunyoni chekkasi bo'lmasin, Amir Temur Temuriylar davlatini, bu saltanatni va undagi yuksalishlarni yuqori baholashadi. Amir Temur obraziga jahonda juda ko'p murojaat qilish bor, ya'ni badiiy nuqtai nazardan. Biz ham hozir siz bilan birgalikda milliy san'atimizda ko'p murojaat qilingan, shulardan biri Abdulla Oripovning Sohibqiron she'riy dramasidan bir parchani qo'yib beramiz. Monitorga diqqat qilsanglar, Amir Temur shatranj o'ynamoqda. Marhamat. Olampanoh, chorlamishsiz. Marhaba. Ha, Alavuddin. Sen bilan biz necha yilki shatranj so'ramiz. Ammo bilki bu galgisi boshqacha o'yin. Bu boshqa jang. Qani, donalarini ter Alavuddin. Qani yuring Olampanoh. Yurdi sipohim.
Qani, olg'a piyodalar, zafar yor bo'lsin. Hozir nechun jang qilmoqda piyodalarim? Juda og'ir jang ketmoqda chodir ortida. Inshaalloh yengajakman. Sen Aloviddin faqat shatranj sohasida jahongirdirsan. Biz esa chekimizga boshqa yuk tushgan. Bizning uchun ulkan zamin shatranj taxtasi. Sizning buyuk iste'dodga ta'rif yo'q aslo. Shatranjda ham betimsolsiz. Iqrorman, hazrat. Ammo menga izn bering. Bir savolim bor. Ayt Aloviddin. Shu asnoda ulug' bir jang davom etmoqda. Sizning g'olib bo'lmog'ingiz garchi muqarrar, lekin hazrat, siz men bilan chodir ichida shatranj o'ynab jang maqomini kuzatmoqdasiz. Bir qarashda beparvodek, hatto sovuqqon. Usulmi bu? G'oyat zo'r usul. Odamlarim allaqachon Rum sultoniga meni shatranj o'ynay turib jang qilishimni yetkazdilar. Bayazidni tahlika bosdi. A'lo hazrat. Har ikkala maydon ichra ham g'oyat qizg'in tus olmoqda jangovar san'at. Lashkarlarim urha ur deb jang maydonida nayza bilan, qilich bilan va kamon bilan yov saflarini qirib borar. Hozir ayolsiz. Men ham hozir ular bilan ruhan birgaman. Shu gap haqqi sizga qarshi tashlayman ruhni. Ruhingizning nafrasiga javobim shu-da. Olampanoh. Orqadagi yov o'rdasini halqa kabi o'rab oldi bizning lashkarlar. Biroq o'rda ustuvordir. Aloviddin, qay yo'sinda yo'limni to'sma. Mana endi ishga tushar sarkardam farzim. Va ortidan ikkinchi ruh chiqar maydonga. Endi qayga qochib borg'ay sho'rlik qorashoh? Endi kimdan madad kutsin va arzin kimga bayon etsin? Chiroyli mot. Mot. Bu ruhning ishi. Bilgin, ruhlar doim menga bo'lgay madadkor. Hozirgi video kontent orqali esa bugungi darsimizda, suhbatimizda olgan bilimlaringizni sinab ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Marhamat. Birinchi savol. 1996-yil O'zbekistonda Amir Temur yili deb e'lon qilingan edi. To'g'ri, noto'g'ri?
Javob to'g'ri. Ikkinchi savol. Amir Temur xiyobonida joylashgan Amir Temur haykali taniqli haykaltarosh Ilhom Jabborov tomonidan yasalgan va 1996-yilda shahar aholisiga taqdim etilgan. To'g'ri, noto'g'ri. Javob noto'g'ri. Aslida bu haykal 1994-yilning avgust oyida o'rnatilgan. Uchinchi savol. Samarqand va Shahrisabzdagi Amir Temur haykallari 1996-yil 18-oktyabr sanasida tantanali ravishda ochilgan. To'g'ri, noto'g'ri. Javob to'g'ri. To'rtinchi savol. 1996-yil 26-aprelda ta'sis etilgan Sohibqiron ordeni yurtdoshlarimizga davlatchilik, me'morchilik, ilm-fan, adabiyot va san'at, shu jumladan harbiy sohalarni rivojlantirishga qo'shgan ulkan hissasi uchun beriladi. To'g'ri, noto'g'ri. Javob noto'g'ri. Aslida bu orden Sohibqiron emas, Amir Temur deb nomlangan. Beshinchi savol. Amir Temur Shoh ko'chasi Toshkent shahridagi Mirobod, Yunusobod va Mirzo Ulug'bek tumanlari hududidan o'tadi. To'g'ri, noto'g'ri. Javob noto'g'ri. Amir Temur Shoh ko'chasi Mirzo Ulug'bek tumani hududidan o'tmagan. Oltinchi savol. Toshkent, Shahrisabz, Farg'ona, Nukus shaharlarida hamda Toshkent viloyatining Qibray tumanida Temurbeklar maktabi harbiy akademik litseylari faoliyat yuritmoqda. To'g'ri, noto'g'ri. Javob to'g'ri. Yettinchi savol. O'rta Osiyo me'morchiligining noyob asari Go'ri Amir maqbarasi qurilishi Amir Temur buyrug'iga asosan 1403-yilda boshlangan va Mirzo Ulug'bek davrida tugallangan. To'g'ri, noto'g'ri. Javob to'g'ri. 8-savol. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz shahrida joylashgan me'moriy yodgorlik Oqsaroy majmuasi 10 yil davomida qurilgan. To'g'ri, noto'g'ri. Javob noto'g'ri. Manbalarga ko'ra, aslida bu majmua 20 yil davomida qurilgan. 9-savol. 1996-yil 18-oktyabrda ochilgan Temuriylar tarixi davlat muzeyining balandligi 31 metr, diametri 70 metr. Unga 500 ta yoritgich o'rnatilgan. To'g'ri, noto'g'ri. Javob to'g'ri. 10-savol. Toshkent metropolitenidagi Amir Temur xiyoboni bekati atrofida Amir Temur xiyoboni, Toshkent davlat yuridik universiteti, O'zbekiston mehmonxonasi, Temuriylar tarixi davlat muzeyi hamda O'zbek milliy akademik drama teatri joylashgan. To'g'ri, noto'g'ri. Javob noto'g'ri. Sanab o'tilgan manzillar ichida O'zbek milliy akademik drama teatri Amir Temur xiyoboni bekati atrofida emas, Navoiy ko'chasida joylashgan. Xulosa sifatida
shuni aytishimiz kerakki, Sohibqiron Amir Temurni juda katta davlatchilik faoliyatida 3 ta katta yo'nalish. Bu davlatchilik borasida, davlat boshqaruv davlatchilik borasida, keyingisi harbiy sohada va uchinchisi ilm madaniyat homiysi sifatida juda katta ishlarni olib bordi. Qaysi ishga, umuman jamiyatni qaysi sohasi bo'lmasin, barchasida islohotlar amalga oshirildi, barchasida bunyodkorlik, obodonchilik, yurt ravnaqi, xalq farovonligi, mana shularni barchasiga adolat nuqtai nazaridan yondashib davlat rivojlantirildi. Amir Temur faoliyatini o'rganish bizga yoshlarga nima beradi? Aynan mana shu har bir sohada amalga oshirilgan ishlardagi Amir Temurdagi metin iroda, undagi shaxsiy fazilatlar, davlat boshqaruv jarayonidagi kechirimlilik xususiyati, maslaga Temurchiklarning ichidan juda ko'p jihatlarni boshiga qilich kelib turganda ham, necha marta qilich chopishgan odamlar bo'lsa ham ularni kechirgan va bir necha marta kechirgan, bir bora emas, bir necha marta kechirilgan. Mana shu kechirimlilik xususiyatlari, mehr shafqat ko'rgizish, allomalarga, ulug' insonlarga bag'ishlab maqbaralarni bunyod etish, mana qaysi bir sohasi qaramaylikki, unda biz ma'naviyat urib turganini ko'ramiz. Barchamizga keyingi ishlarimizda Sohibqironni qilgan ishlari dasturul amal bo'lib xizmat qilsin. Barchangizga sog'lik, salomatlik tilayman. Xayr, sog' bo'ling.